Yashnobod tumani Behzor mahallasida jam bo'lgan 20 dan ortiq jurnalist prezidentimizning ma'muriy islohotlar doirasida adliya organlari va muassasalarining mas'uliyatini yanada oshirish hamda ixcham boshqaruv tizimini shakllantirish to'g'risida farmoni ijrosi qay darajada ketayotganini kuzatishni maqsad qilgan. Restur jarayonida ommaviy axborot vositalari ko'rishdik, sayyor qabullar, man adliya kuni doirasida tashkil etilayotgan tadbirlarda fuqarolarning ishtiroki. Sayyor qabullarda fuqarolar bugun qanday masalalarda ko'proq murojaat qilyapti? Fuqarolarni o'ylantirayotgan muammolar, bundan tashqari hal etilmayotgan masalalar nimalardan iboratligini ana jurnalistlarimizni o'zi press-turda ishtirok etib ko'rishdi. Manzilda bir vaqtning o'zida 4 ta mahalla fuqarolari uchun adliya kuni, huquqiy targ'ibot kuni, sayyor qabul va sayyor davlat xizmatlari ko'rsatildi. Aytib qoldiki, shu sayyor yig'ilish bo'ladi, shu insonlarga uchrashin, mahallada bo'ladi. Mana bular kelishdi. Pasportim yo'q edi, olmagan edim umuman. Bir kun o'tgandan keyin metrkamni oldim, tunchimda turibdi. Endi pasport qachon chiqar ekan? Endi ko'ramiz, bu harakat qilishyapti, yordam berishyapti. Bundan tashqari mas'ullarning ma'lum qilishicha, ular uyma-uy yurib, aholi muammolariga yechim topayotgan ekan. Tadbirlarimiz boshlanganiga salkam 1 oy bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda Toshkent shahrining 585 ta mahallasidan 101 ta mahallasiga adliya organlari kirib bor. Jami hisobda 1700 dan ortiq xonadonlarga kirildi. Fuqarolarning turli tuman muammolari tinglandi. 202 ta huquqiy muammolari aniqlanib, ularning deyarli 80%, ya'ni 152 ga yaqin huquqiy muammolar o'z yechimini topdi. So'z isboti bilan bo'lganidek, bir guruh adliya xodimlari mahalla raisi tomonidan aytilgan muammosi bor xonadonlarda ham bo'lishdi. Mani qo'shnim, yon qo'shnim, necha yildan beri birga yashayman. Yolg'iz ayol, uylari yorilib, mana kirib ko'rgandirsizlar, yorilib ketgan hamma yog'i. Daraxtni kesish kerak. Nimadir qilish kerak. Odatiy ish jarayonini bevosita kuzatayotgan jurnalistlar esa aholining ishi tez hal bo'layotganini ta'kidlab, vaqt va mablag' jihatdan ham ancha yengilligini ta'kidlashdi. Aynidan o'zim sayyor qabuldan chiqdim. Bir 10-15 daqiqa kuzatgan bo'lsam, 3-4 nafar fuqaroni masalasi ko'rildi. Ya'ni ularni o'sha huquqiy qiynab kelayotgan muammolar eshitildi. Joyida hal qilinganlari bo'ldi va ba'zi birlari vaqt sarf qilinadiganlariga muddat berildi va kerakligicha tushuntirishlar berildi. Muammoli huquqiy masalalariga yaxshi yechim bo'ladigan sayyor qabul bo'lib o'tyapti. Raqamlar kichik emas, natija ham yomon emas, ammo mas'ullar bu ko'rsatkichni to'liq 100% ga yetkazish harakatida. O'rnatilayotgan infokioskalar ham aynan shu yo'ldagi harakatlardan biri. Asosiy maqsad fuqarolarga qulaylik yaratish, ya'ni ovoragarchilikni oldini olish. Infokioskaga fuqaro o'zini pasport ma'lumotlarini kiritgan holda o'zi istagan turdagi davlat xizmatlaridan foydalanishi mumkin bo'ladi. Misol uchun Behzor mahallasidagi infokioskada 70 ga yaqin xizmatlardan foydalanish mumkin. Bugungi kunda respublikani barcha hududlarida, barcha mahallalarda infokioskalar o'rnatilyapti. Madad nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlar ham aholining ortiqcha ovoragarchiligining oldini olmoqda. 9 yoshli farzandlari hovlisida ro'yxatda yo'q ekanlar. Mana hozir mana tinglab eshitib ko'rib nima qildik. Bu kishining farzandlarini o'sha yerga hisobga qo'yishga asoslari bor. Sudga da'vo arzi yozib beramiz. Shu asosda keyin bu kishining farzandini hisobga qo'yish mumkin. Mana tekin deyapsiz-ku, agarda buni boshqa advokat yoki yuristga ketigini sudga da'vo arizasini yozdirish qancha bo'ladi o'rtacha? Buni men bilmayman, lekin orqa-orqadan eshitma gapim taxminan 400 ming 500 ming bo'ladi. Advokatga murojaat qiladigan. Bizaniki bepul hammasi. Yuqorida aytilgan farmon ijrosi qay darajada ketayotganini press-tur ishtirokchisiga aylangan ommaviy axborot vositalarida to'liqroq va haqqoniy tarzda bilib olishingiz mumkin.